Demak, mana o'zingiz guvoh bo'lyapsiz, turli korxona va tashkilotlarga murojaat uchun kelayotgan fuqarolar aynan oyoq yalang mana shu korxona tashkilotlariga o'tishi mumkin, lekin ular ishlamayotganligi 80% ekanligi haqida ma'lumotlar tarqalyapti xabarlarda. Shuningdek, bu yerdagi rastalar, savdo majmualari va savdo do'konlari, marketlar ham o'z faoliyatini to'xtatishga majbur bo'lishgan, mana bunday holatdan kelib chiqqan holda. Demak, vaziyat juda ham keskin ayrim joylarda. Mana shunday suv toshqinlari, mashinalarni to'xtab qolishi va suvlarda mashinalarni 1-2 kundan buyon to'xtab turganligini ko'ryapmiz, kuzatyapmiz. Demak, bugun bu savdo rastalar o'z faoliyatini balkim to'xtatib turishga to'g'ri keladi.